Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Onasini xor qilgan qizlar. Bundan bir necha yil avval uyda bo'lgan paytimda kechroq uydan chiqib, xolamlarnikiga bormoqchi bo'lib yo'lga chiqdim. Xolamlarning uylari uncha uzoq emas. Qish kunlari edi. Yomg'ir yoqqan, yo'llar sirpanchiq. Xolamlarning uylariga yetay deganimda yo'l bo'ylab ariq bo'lib sal nariroqda ko'lmakda o'rta yoshlar atrofidagi ayol yotar edi. Ko'chada hech kim yo'q. Ayol xushida emas. Ko'nglimdan nima o'tgani o'zimga ayon. Kim ekan bu ayol? Nega bu yerda yotibdi? Masmikin? Yuragi kasalmikin? Ko'rinishidan ichadigan ayollarga o'xshamaydi. Chunki Rossiyada yuraverib, ichib yuradigan ayollarni bir qarashda ajrata oladigan darajada bilar edim. Sal yoshligimgami yoki sus bostimi nima qilishimni bilmadim. Baxtimga bir kishi kelib, meni yonginamizdagi bog'chadan suv olib kelish uchun jo'natdi. Suv olib kelganimdan so'ng, ayolning boshini ko'tarib, uning yuzlariga sepdi. Ayol xushiga keldi. Bu vaqt atrofimizga odam ko'payib, hamma qo'lidan kelgancha yordam berishga oshiqar edi. Ayolning holati biroz yengillashgach, uning kim va qayerdan ekanligini aniqlash maqsadida ayolga savol bilan murojaat qildik. Onaxon, tuzukmisiz? Kimsiz? Qayerliksiz? Uyingiz qayerda? Shunda ayol xomushlik bilan mana shu ko'p qavatli uylarda yashashini, ikki qizi borligini va shu qizlardan xafa bo'lib uydan chiqib ketganligini, biroz yurgach boshi aylanib, qon bosimi oshgani bois o'zini bilmasdan yiqilganligini aytdilar. Ayoldan qizlarining telefon raqamlarini so'radik. Qizlariga qo'ng'iroq qilib, vaziyatni tushuntirdik. Onasi aytgan ko'p qavatli uylarga borib, qizlarini chaqirib keldim. Ayol ancha o'ziga kelib qolgan edi. Qizlar esa kela solib chuvullashib, onasini ayiblashga tushdi. Ularning o'z onasiga aytgan dashnomlari hammani hayratga soldi. Zero qizlar voyaga yetgan, oq qorani taniydigan yoshda edilar. Biz qizlarga onasining ahvoli yaxshi emasligini, zudlik bilan shifoxonaga olib borish kerakligini aytganimizda, qizlar baland ovozda hayqirishdi. Turing, ey ona, aldamang. Yotib olganingizni qarang. Kimni aldayman deb o'ylayapsiz? Xomtama bo'lmang. Kimga o'zingizni ko'rsatyapsiz o'zi? Turing deyman. Bo'ldi-da. Shu orada mahallaning kattalaridan biri kelib, mashinasida shifoxonaga olib borib qo'yishligini aytib, unga yordamlashdi. Shunda ham ikki qizi biror bir yordam berishga ham yaramadi. Haydovchi qizlardan qani, qaysilaringiz onangiz bilan shifoxonaga borasizlar deb so'radi. Qizlarning bu muomalasi oldingisidan ham o'tib tushdi. Katta qiz: "Men bormayman, ana singlim borsin." desa, "Men nega boraman? Sen kattasan, sen bor," dedi singlisi. Va opa singil janjallashib ketishdi. Biz bir amallab kichik qizini shifoxonaga borishga ko'ndirdik. Hamma o'z yo'lida davom etdi. Men ertasi kuni onaxondan hol-ahvol so'ragani telefon qildim. Onaxon, ahvolingiz yaxshimi deb so'radim. Onaxon yaxshiligini, ertalab uyga kelganligini aytib, meni haqqimga uzun va uzoq duo qildilar. Bolam, sizga rahmat. Tuproq olsangiz oltin bo'lsin. Ota-onangizga munosib farzand bo'ling. Farzandlaringizni rohatini ko'ring. Men bu onaxon haqida uzoq vaqt o'yladim. Bebosh qizlarini ham aytgan gaplarini xotiramdan o'chira olmadim. Nega kap-katta bo'lib qolgan qizlar onaning yuziga oyoq qo'yishyapti? Hozir onaxonning ahvoli qanday ekan? Nahotki otasiz o'sgan qizlar onalarining so'zini ikki qiladigan betarbiya bo'lib ketishsa. Bunday nobakor qizlar onasining roziligini olmasdan bu dunyoda baxtli bo'lib ketish qiyin-ku. Kimlardir ona mehriga zor, kimlar esa qiladi xor.
Ey Alloh, o'zing adashgan bandalaringga yo'l ko'rsatgin.